O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Orziqib kutilgan sharafli nom. Yurtimizda yashayotgan har bir shaxsning huquq va erkinliklarini himoya qilish, turmush farovonligini yuksaltirish inson manfaatlari ta'minlanishining bosh mezonidir. O'zbekistonni o'z vatani deb dildan tan olgan, uning taraqqiyoti uchun munosib hissa qo'shib kelayotgan insonlarga fuqarolik pasporti tantanali ravishda topshirilmoqda. Bunday baxtni ko'rdim. Otam rahmatli ko'rolmadilar. Xudo xolasa onam ko'rsinlar, rahmatlar topshirib qo'ygan. Endi bu onlarni 25 yildan beri kutayotgandik. Prezidentimizga kattakon rahmatlar aytamiz, minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu yurtimizda qilayotgan ishlarida, rivojlanishlarida prezidentimizga qo'shqanot bo'lib ko'maklaramiz, xizmat qilamiz. Rahmat e'tiboringiz. Aka-uka Solievlar kabi mamlakatimizda yashab, ishlayotgan, ammo fuqaroligi bo'lmagan jami 28 nafar shaxs endi O'zbekiston fuqarosi. Davlatimiz rahbari farmoni bilan ushbu yurtdoshlarimizga fuqarolik pasporti topshirildi. O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini qabul qilganlar ichida qo'shni Qirg'izistonda tug'ilgan, ayni paytda Guliston Davlat Universitetida yoshlarga o'zbek adabiyot fanidan dars berib kelayotgan professor Haytboy Mirhaydarov ham bor. Mana bugun men O'zbekiston fuqarosi bo'ldim, saylash va saylanish huquqiga ega bo'ldim. Buni uchun men prezidentga minnatdorchilik bilaman. Xo'mi, endi fuqaro bo'ldimmi? 2 karra, 3 karra bo'lsa ham mehnat qilaman. Mehnatim bilan aytaylik, mana bu fuqarolik olganligimni oqlayman. Shuningdek, qo'shni Tojikiston Respublikasida tug'ilgan G'iyosbek Abduvohidov ham endi O'zbekiston fuqarosi. Uning oila a'zolari, ota-onasi ham baxtli, chunki farzandi O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilindi. 1992 yilda Tojikiston Respublikasidan shu O'zbekiston Respublikasi Xovos tumaniga keldik, ko'chib keldik ota-onam bilan. O'zbekiston territoriyasida o'qib, ulg'ayib, katta bo'lib voyaga yetdim. Toshkent Davlat Agrar Universitetini bakalavr deb tugatdim. Undan keyin magistratura qismini tamomlab, keyin o'qishimni, ya'ni ilmiy ishlarimni davom ettirish maqsadida men qishloq xo'jaligi, paxta seleksiyasi urug'chiligi yetishtirish, agrotexnologiyalar ilmiy tadqiqot institutiga ilmiy xodim bo'lib qabul qilindim. Bu kunlarni uzoq-uzoq kutardim. Bu meni azaliy orzuyim edi va bundan men hozir o'z juda ham xursandmanki, bu ichimga sig'may ketyapti. Nizomiddin Sobirov, asl kasbi muhandis, Xorazmda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlarida faol qatnashib keladi. U Turkmaniston Respublikasida yashab, keyinchalik O'zbekistonga qaytdi. Shu paytgacha fuqarolik pasportiga ega bo'lmagani bir necha noqulayliklarni keltirib chiqarar edi. Shovot tumanida o'tkazilgan tadbirda O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilingan 2 nafar yurtdoshimiz, Gavharjon Karim va hamda Nizomiddin Sobirovga ham fuqarolik pasporti topshirildi. Bugun bizga endi biz uchun quvonchligim biz har holda O'zbekiston fuqarosi bo'ldik. Xursandmiz. Prezidentimizga rahmat. O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasporti egasi davlat muhofazasida bo'ladi. Shunday imkoniyatlarga ega bo'lishni orziqib kutgan shaxslar endilikda inson huquq va erkinliklari ta'minlangan yurtning teng huquqli a'zosidirlar.